Assalomu alaykum azizlar, men Fazliddin Yoqub xorijdan Amerikadan Tarixim anlatdir kanal va gruppasi. Uzoq vaqt ko'rishmadik. Shuning uchun biroz bizni sog'liq holatlarimizni orqasida shu sizlar bilan bir hafta 9 kun 10 kun uzilış bo'ldi. Mana TikTokdagi do'stlarga assalomu alaykum deb chiqdik. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalo assalomu alaykum deganlarga alaykum assalom deymiz. Tavsiyalar bildirib, fikr bildirib, duolar bilan chiroyli tilaklar bildirganlarga Alloh razı olsun deymiz. Maddohlar va hukumat parastlar, urus parastlar, trollar qilgan narsalarni ham o'qib, o'qimasdan o'chirib blokladik. Albatta, bizi vazifamiz sog'lom fikrlaydigan, ezilgan, haq-huquq toptalgan xalqimiz ustida bo'ladi. Yana bugun nima bo'ldi dersizlar? Toshkentdan, vatandan juda xunuk xabarlar keldi. Yana qaytadan musulmoncha kiyim sotadigan hijob do'konlari bekitildi. Qanchasida kitoblar, dini sotilayotgan kitoblar bosim mashinalarga olib ketildi. Hijob so'zini olib tashaldi. Ba'zi bir yerda arabcha so'zlar yozilgan joylardagi so'zlarni almashtirish majbur qilindi. Hukumat mutasaddilari, organ xodimlari, boshqalari reytlar mamlakatiga aylantirdi Toshkent va O'zbekistonni. Qaysi viloyati, qaysi shahri Toshkentga hatto qarasangiz 15-20 ta 50 talab erkaklarimiz, yoshli yigitlarimiz olib majburiy soqollar olib tashaldi. Ozon aytishlar pasaytirildi, hatto Andijon vodiydan tortib boshqa yerlarda. Sekin-sekin pasaytirib yo'qotib boradi degan shunandaqa fikrlarni ham aytishyapti. Tahlika juda buyuk. Qayoqqa qarab ketyapmiz yangi O'zbekistonda azizlar? Konstitutsiyani mana o'zgartiramiz deyildi, saylov o'tdi. O'zi prezident Shavkat Mirziyoyev chiqib aytmadimi, qarang ozon seslarini, yayinasini qarang, maza qilyapsizlar, oldin bunaqa erkinliklar bormidi deb saylov uchrashuvlarida prezidentlikka kelgan vaqtda qancha aytdi xalq ichida chiqishlar qilib. Bu qilayotgan odamlar ta'limotni qayerdan olyapti bu buzg'unchiliklarni? Surxondaryodagi qizimiz reanimatsiyada yotibdi hozir ham, holi judayam xarob, yaxshi emas. Duo qilinglar, duolar so'radik, tuzalib ketishini iltimos qilib qolyapmiz. Allohga duolar qilyapmiz tilaklar bilan azizlar. Bu mutasaddilar nimaga qonunbuzarlikni orqasida jazolanmayapti? Surxondaryoda nimaga hali ham ishdan ketmadi? Andijonda ham hokimi nimaga ishdan ketmadi? Bu taxloqsizlik qilib, jinoyat qilib, qonunbuzarlik qilib O'zbekiston moddiy, ma'naviy zarar berib, pullarni talon-toroj qilgan qancha hokimlar yana ham jazolanmayapti. Kim bundan manfaatdor azizlar? Shuning uchun azizlar, sizlarga bugungi shu shoshilish chiqishimizni qilishga majbur bo'ldik. O'zbekistonda juda tashvishli xabarlar kelish 2 kundan beri to'xtamayapti. Qiynoqlar, qomoshlar, bosqilar, dindorlarga hujum, ozonni pasaytirish, qancha do'konlarni yopish, bu narsalarni hammasi rostmikin deb tekshirdik, rost bo'lib chiqdi. Hozir ham shu chiqishimizdan oldin shu narsalarni xabarini olib juda hayajonlandik. 20-chi kuni mana shu bo'layotgan ta'qib, ta'ziqlar, buzg'unchiliklar, qamoqqa olinishlar, blogerlar, jurnalistlarga bo'lgan ta'qib, ta'ziq, Umidaxon to'g'risida bunga o'xshagan mazlumlarimiz ohini ko'tarib chiqish uchun Amerikadagi bir qator faollarimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotida 20 kuni Mirziyoyev kelib chiqish qilarkan shu yerda turib 1 soat 2 soatli namoyish qiladi. Javob bering, nimaga bular qamaldi? Nimaga bu zulmlar davom etyapti? Nimaga qonunbuzarlik davom etyapti? Nimaga hokimlaringiz, mersalaringiz bu qadar haddidan oshdi va bu ta'limotni kim beryapti? Siz prezident sifatida yangi O'zbekiston dedingiz, so'z berdingiz, xalqimizni oldida qasam ichdingiz, javob bering deb plakatlar bilan chiqib namoyish qiladi. Vaqti borlar, imkoni borlar Amerikada qatnashishga harakat qilyapti. Azizlar, duo qilinglar. Har yerda, qonun doirasida, imkon doirasida erkin dunyoda yashash uchun, vatanimizda xalqimiz baxtli bo'lishi uchun, bunandaqa qonunbuzarliklar bo'lmasdan har kim uyida chiroyli nonushtasini qilib, oilasida bola chaqasi, dadasi, kuyovi, aka ukalar bilan shirin o'tirishini, shirin yashashini istaymiz. Vatanni tashlab ish istab ketishini, boshqa yerlarda sargardon, vatangado bo'lishini istamiz azizlar. Shuning uchun internetda ham faol bo'linglar, haqqinglarni vatan ichi tashqarisida ham yerda talab qilinglar. Elchixonalarni oldiga chiqib o'zinglar haqqi huquqinglarni bir kishi bo'lsa ham, 3-4 kishi bo'lsa ham chiqib plakatlar bilan talab qilinglar. Bizni qonuniy haqqimiz bu, erkin dunyoda yashayotganimizdan keyin bu narsalarni talab qilamiz. 20 kuni, yanagi shu kun, shu vaqt, chorshanba kuni soat 9:00-12:00 balki 1-2 soat ichida 11:00 to'plangan Amerikadagi insonlarimiz shu namoyishga chiqishadi.
vaqti borlar qo'llab-quvvatlab chiqib qatnashinglar, bo'layotgan provokatsiyalarga quloq solmanglar. O'sa O'zbekiston dushmanlari provokatsiyalarni boshladi. Har xil fitnaviy gap-so'zlar bilan xorijda yashayotganlarga haqorat qiladigan narsalar boshladi. Ularga e'tibor bermanglar. Trollar, maddohlar o'z ishini qilyapti. Sog'lom fikrli, xayrli insonlar ham har yerda vazifasini bajarsin. Yana qaytarib aytamiz, bu vatan sizniki, bizniki, hammamizniki. Allohni izma o'nglanadi, xudo xolisa. Zolimlar ko'tariladi. Qonuniy, erkin millat yashaydigan mamlakat bo'ladi. Allohga emanet bo'linglar, azizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.